Vayde polvonlar, uloqqa yopishmadi. Hech kim yopishmas uloqqa. Tribunaga olib kel. Markaziy tribunaga olib kel uloqqa. Polvonlar, sizlarga iltimos qildik, boshqa qildik. Hech kim yaqinlashmas uloqqa. Markaziy tribunaga tashla ket. Tashla chega. Tashla chega. Tashla, qaytaman. Ana qaytsin orqaga. Yaqinlashma, qayt orqaga. Tashlamay qo'yarsan. Qayt orqaga. Qarmashmay. Hey! Hey, qayt orqaga. Hamma orqaga qayt. Orqaga qaytaman. Hey, otliq patrul. Qaytaraman orqaga. Qayt orqaga, hamma qaytsin. Hey, qayıp şansa, hey. Qayt orqa yeryapman. Yo'lni to'sma, ey, qayt deganda qayt, yo'lni to'sma, kelman u. Husnul Polvon deb jonli chiqib ketdi. Hozirgi qaysi tumanniki tushadi ularga? Ana, sayfaga nima bo'ladi? Sayfaga gapiring. Hoca geçelim. Sayıp ekim gözet verinle ulardı. Sayıp ekim biberinler eski ulardı. Çapınlar gibi ola. Hoca gel. Yangi uloq olib keladi, ungacha yopishma bunga, ey. Yopishma. Hozirgi blatnoyga o'tiladi. Yopishma, borma orqasidan. Şirket zarfçası Lexus Turizm etmesi bile Malik Polvon olarak da alıp gidiyordu. Karayasaylı Polvon'un zatası gelip ben.